Juda shirin steak ekan. Video boshlandi. Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan Xurshid Game va nega video chiqmayapti desalaringiz, video juda cho'zilib qolibdi. Men yoqqa nimaga qurildi? Tezda borib bilib kelay. Juda zo'r energetik ekan. Shovqinmi? Так, tezroq borib bilish kerak. Do'stlar, negadir bugun ertalabdan yomg'irda kimdir narsa quribdi. Kecha yo'q edi, bugun paydo bo'lib qolibdi, do'stlar. Bu nima? Nima? Ha, Squay. Hey, yo. Salom, bro. Siz Salom. kimsiz? Tanimadim. Ha, menmi? Xurshid Gameman. Siz kimsiz? Man parkurlar bo'yicha professional Tatimjonman. Okey. Aytgancha. Siz parkurdan o'tmoqchi bo'ldingiz? Nimaga keldingiz? Parkurdan o'tishga sovg'a, yutuq bormi sovg'aga? Ha, aytgancha, bu parkurni biz yaqinda olib ketamiz va yutuq bir stack almaz. Serios? Ha. Almazni qiymatini bilsangiz kerak, a? Ha, bilaman, bilaman. Mana turish turmushim oltin bilan izumruddan bo'lib turibdi, ko'ryapsizmi? Hmm. Va jami hisobda qancha bo'lishini bilasizmi bu yerda? Yo'q. Xo'sh, qancha desam, mayli, rostini aytaman. Oltin olma, yo oltin olma emas. Oddiy suvli chelak kerak bo'lgani uchun qimmatroq. Ikkita olmos. Yo, undan ko'ra yasab kelganim yaxshiroq-ku. Xohlasangiz yasab keyin. O'tish qancha aniqroq qisqa ballonda? 10 ta olmos o'tishdi o'zi. Men gadayman-ku. И sizga kerak bo'ladigan To'xtab turing, narsa qo'shimcha. oltin olma. Qancha? Oltin olmani 10 tasi 15 almos. Ey, yo. Nagili ertalab kuppa kunduz kuni unaqa o'g'irlik qilish-ku. Bu o'g'irlik emas. Men borib qo'shnim chaqirib kelay. U ham Mayli, mayli, farqi yo'q. boy bobamiz bor edi. Uni sizlarga ko'rsatmagan, do'stlar, chunki anchadan beri ko'rinmayapti. Video chiqmayotganiga. Qo'shni, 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 Hoji. Qo'shni. Assalomu alaykum, bobojon. Va alaykum assalom, bola. Ana 34 olmos berib turing qarzga. Yo'q, qarzga ochib. Qo'shnim chaqir. Rahmat, bobojon. Ha, to'xta. Ma. Yo, siz ham parkurda qatnashasizmi? Ha, mayli. Qatnashaman. 10 ta olmos oling o'zingiz uchun. Ha. Так, bobodan qarzcha olindi. Endi borib sandiqqa ozginasini qo'yamizda. Do'stlar, qolganini ana unaqaga borib ishlatamiz va o'zimni как раз 3 dona temirimga unaqa paqir yasayman. Versak, versak, mana versak. Kun sovuq bo'lyapti bugun. Так, suv ichib olay, chanqab qoldim. Parkurdan qachon o'tib bo'laman? Video yetarmikan yo qismlarga qismlar bo'linib ketarmikan? Idish. Так. Mana pochtaga tashib qo'yay chiqqan o'qituvchi sifatida. Narsa kelibdi menga. Necha kerak emas. Bobojon chiqibdi. Qayerga ketgan ekan? O, bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hey! Siz tanimadingiz? Ey, alo! Mana bu yerda kim? Ey! Bor. Mana bu yerda kim bor edi? Alo! Moni olib keldi. Uzr, endi biz ham odammiz, tarvuz yegan chiqib keldik. Seni kim odam dedi? Sen bu yerda ishlovchi tapchikasan. Iye, o'zingizdan ketmang. Mana Bobojon, oyda nimaga men kirib oldingiz? ketdim. Chiqib keting, bu yoqqa kirish mumkin emas. Parkur time. Ye. O'zim zo'r parkurchiman Стоп, dedi. to'xtang. Qolgan narsalar olmaysizmi? Yo'q, kerak emas, tiyinni ham kerak emas. Ha, bobo, siz ham o'tasizmi? Ha, bo'ldi, pul to'lab. Ishladimi, eshikdami? Ha, esladim, esladim, esladim. Siz direktor edingiz oldin, to'g'rimi? Yo'q. Ha. Ular nimani gaplashayotibdi? Так, hozir mana bu yerdan sekin o'tishimiz kerak. Так, bu yerdan qayta o'tsam ekan? Ana ular, bu yoqqa kelyapti. Artur! Artur! Bu yerdaman, bu yerdaman, parkurga, parkurga qara. Qalaysan, Xurshid, nima qilyapsan? Qalaysan? Men tepaga chiqib qoldim. O'zing Parkurda tashlashibsan. o'tyapman. Yo'q, parkurda o'tyapman. 10 ta olmos bo'ladi. Ana u tanishimda Totemmi nima edi ismi? Ha, masalan aytgan odam-ku bu Tatemjon. Hozir mana kassada o'tiribdi. Mana. Ha. Yoqqa parkurda o'tish. Parkurchi Hozir to'xtab, men pulni to'lab olay. Artur, bolam. Voy. Voy, bobo, qalaysiz? To'xta. To'xta, sanga sovg'am bor. To'xta. Ma. Artur, bobojonga ayt, nosim tuflasin. Bobojon, nosingizni tuflasangiz yaxshi bo'lardi. Papichini. Ha, siz nos chekmagansiz, o'zingiz ovoz shunaqa. Chekkanman. Voy, Dali bobo narkoman. Ey, Nima narkoman? Bola, Senda- to'xtang. Tupurib olay noshimni. Mana, noshim tupurdim. Tezroq o'tinglar. Menga xalaq beryapsizlar. Ey, man Tatimjon bilan gaplashdim, tushib ketsak bizga chiqish tekin ekan. Boyam noshim jigarrang edi-yu, qora bo'lib qoldi. Yo'qol, g'irronchilik bilan chiqma. La'nati! Man g'irromchilik bilan chiqmagandim, san chiqding. Men har doim halol o'ynaganman bu. O, unaqa qilma, hozir Tatimjon kelib sani securitylar bilan chiqarib yuboradi. Bola, Avval Totimjon ko'rsin, Totimjon. Man videoga olyapman. Chiqarib Bitta sen videoga olmayapsan. yuboradi. E, la'nati! Hey! uch, 1-1. bola, Hozir 10-0 qilaman. Artur bola, Bobo, nima tushib ketyapman? Ye, Xurshid, senga suvni kim berdi? Voy, baribir halol o'tmasam bitta jini 10 marta yiqilib. Xurshid, senga suvni kim berdi? O'zim yasab keldim. Xurshid bola, Ha, bobojon. o'tirib chiqsangiz bo'ladi-ku. O'tirib chiqish juda qiyin. Mama, Yuu! ketyapman. E, Atakon Titan qishlog'iga 3 titan hujum qilibdi. What the hell? Ichida man ham bor ekan. Sirtirami, ichidami? Ichi, tashqarisida. Men bir hafta video chiqarmaganimga shuncha narsa bo'lib ketdimi? Ha. Bir hafta uyda jim o'tirganimga, ye? Bobojon taktikasi yaxshi ekan Sen o'tirib ko'chaga chiqish. chiqmading-ku bir hafta. Shuda Mana bola, Uyingda televizor ko'rib o'tirgan bo'lsang kerak, e? Ko'rmayapsanmi, kiyimlarim ham o'zgarib ketgan. Bolam oyog'im sindi. Kiyim hamma. Baba, Bobojonning oyog'i sindi, bu yoqqa yordamlash. Man tepadaman. Bobojonga yordam bermayapti do'stlar, Artur yomon ekan. Bobojon 02 chaqiraymi, 03 chaqiraymi? Bobo qayerdan biladi? Kimsan? Tira qaling. Hozir men halol yo'l bilan chiqishim. Noslarni tuflamaslik. Shu ehtiyot bo'lishim kerak, nosini tuplamasligidan qochib ketdim. Hazillashdim, tuflab olganman. Ye, bobo ovozi birinchi marta eshitdim. Boydan beri Har doim chunki sadolzariga chiqayotganda nos chekib chiqardim. Yo, bobo kashanda ekan. Bobo o'zini ustidan o'zi kulyapti tepa. G'alatimi? Ha, bobo jinxonaga topshirib yubordi. O'zlaringni topshirib yuboraman, tushundingmi? Yo'q, Xurshid, man ancha chiqib qo'ydim. Nima? Man ancha chiqib qo'ydim. Bittasi emas. Qayoqlaring pulini bermayman. Pulini berib bo'ldingiz, bobo. Ha, boshqa bermayman-da qarzga. Obba, Bobojon taktikasi. Faqat qarzga. E, bobo, sizni mandan Bobojon qaytib uzoqdan shunaqa baland gapiryapsiz? E, bo'ldi, kameram zaryadda bo'ldi, Artur, videoga olyapman. Bolam, Ha, bobo. shangalar Sani bitta yiqilishing deb kameram zaryadi o'chib qolib, o'zim qanchadan tushib ketdim. Nimaga obunachilarni aldabsan? Zaryad o'chgani yo'q, birato'la sinib ketdi. Yangisini olib berdim. Короче, do'stlar, men shuncha joyga chiqib kelgandim, Artur meni ustimga yiqilib, o'zimni ham qo'shib, ko'ryapsizlarmi? It's cheating. Yo'q. It's haram. Ana ko'rasizlarmi, qancha joyga chiqqandim, Artur nas falakatini deb yana shuncha joyga tushib ketdim. O, man eng tepadan tushib ketdim. Nima deysan? Manday tushib ketish hammaga nasib qilsin. Sen shuni shu Bobo, umuman tog'dan bog'dan bo'lib McDonald'slarda yuriblar. Uning Yaxki, Artur, seni yiqitaman. Qancha joyga chiqqandim. Voy! Voy! Suvsiz qoldim. Nas. San suving manda. O'zim suvimni qo'yib, sanikiga qo'shib, ikkalasini ham. Bobojon o'rgimchakman bir razmaraz ko'ryapti. E, bobo o'lib ketdilar. O'yindan chiqib ham ketdilar. O'yindan chiqib ketganlari yo'q, bobo narigi dunyoga ketdilar. Bolam qaysi Suvsiz halol o'yin o'ynaydi. Aytdim o'yindan chiqib kettiribman seni nasiga. Bobomi dunyolardan. E, yo'q. Qishloqqa bor. Yo'q, mani 2-1 qilishyapti. Bolam qishloqqa borib keluvdim-da просто. Yo'q! Uy, yo'q. Sen videoda men nima bo'lganimni ko'rsang, voy dod deyverasan, Artur. Falokat sani deb o'lib ketdim. Yaxshi bo'pti. Qoch bolam. Yo'q! Who's my sword? Bolam Paqir, paqir, paqir. Okey. Paqir, paqir, bolam paqir. narsani. Bolalar E, bobo ovqat jim beringlar. o'tiring. Suvimni qaytarib ber. Ha, o'rgimchak menga razmaraz tashlashyapti. Yordam beringlar, 2 HP bor. Creeper ikkalamiz bir. 2 HP bor, pateshga qiylar. 2 HP, 2 HP, 2 HP, 2 HP. Spiderman. Balki qutqararsizlar. Hurra! Harakat bor. Mani qilichim qani? Ani Totimjon negadir Anurdan ketib qolibdi, tutib olsam Totimjon nishon. Tatemjon menimcha bizni aldab ketdi. Kommentariyada #Tatemjon deb yozinglar. To'ppa to'g'ri do'stlar. Hurra! Bobomiz to'kilib ketdilar. Menimcha birisi u bizni olmaslarimiz bir stak olmas, mana beraman deb qochib ketdi shekilli. Borib kel. Yo'q, bir stak olmosni Tatemjon bermasa uni nomidan man berib. Qishloqqa bor. Man axir prezidentman, to'g'rimi? Yarim HP! Yarim HP! Qutqaringlar! Bobojon qutqarib edi. Nima bo'ldi? Yarim HP, yarim HP. Bir stak meni qo'ltig'imga siqqancha ovqat olaman borib. Ya bobomni kapon bilan urib yubordim. Ya bobom, men o'tirib chiqdingiz. Kimga? O'tirib chiqdimi? Ha, bobo, короче, magazinni o'g'irlik qiliblarda, keyin 15 sutka o'tirib chiqdi. Уже hali O'g'irlik yarim qilganlari uchun o'tirib chiqmabdilar, magazin ichida basharasiga nagl nos chiqibdilar. Noshim давно tuflab bo'lganman. Bobojon sal #bobojon bo'lib qol. Ani obunachilar kommentga #bobojon deb obuna bo'lib ketinglar. Like bosib вообще esdan chiqmasin. Videoda reklama bo'lyapti. Reklama bo'lmasin deb aytmayapman lekin. Agar kim videolarimni kuzatib kelayotgan bo'lsa. Tatemjonni reklama qilib yubordik sezdirmasdan. Artur bola, Labay bobo. Sani debda reklama bo'lib ketdi. Bola ketdik uyimga mehmonga. Senga bitta haqiqatni aytaymi, Xurshid? Bu bobom родной bobomlar. E, родной mi? Ha, Родной? да, родной bobom. Shunda yoshlikda bish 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 bash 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 bash. Mani haqiqiy bobom. Bola. Voy boshim. Mehmonga. O, creeper qullayapti, yordam bo'lsa ber, bash bish bum bam bo'lib ketadi. Creeperga yaqinlashma. Yaqinlashmaslikka harakat qilyapman. Bola, Creeper bankka qarab kelmoqchi. O bola. O, creeper bankka qarab kelmoqda. O, creeper bankka qarab kelyapti. Bankka yo'latmanglar uni. Bankka kirmasinlar. Balki qutqararsizlar. A bolam, qarormayman kecha. Barmog'ingni bitta qirsillat, ertalab bo'ladi. Hozir qarab tur. 1 2 3. Ana. Ana. Ana qirsillatdim. Qani quyosh chiqmadi-ku. Ya, u manda ertalab qiladimi? U 13-sinfda shunaqa kuchim bor edi oldin. Yaqinlashma creeper. Yo'qot creeperda. Creeperda adashib kelaman. Adashtirib kelasan yo birato'la adashib kelasan. Adashtirib kelaman. Короче, do'stlar, bugundan boshlab Artur creeper bilan qo'shib adashib qay go'rganlar ketdi. Bola, Afsus, afsus. Bola, Ha, bobojon. Yaqarava. Adashib qolaman deb o'ylamaganman. Ana bitta creeperni yo'qotaman deb adashib qolib ketdim. Nima? Yaqin. Ovozingiz balandligidan uncha men vashi tepaga chiqib ketdim yoki ovozingiz past. Kameraga eshitilayotganga qarab gapiryapman, bobojon. Do'stlar, bugundan boshlab Artur bilan xayrlashib qo'yinglar. Artur creeper bilan qo'shib ketdi. O'chir videoni, o'chir. Do'stlar, bir bala mana shu palakat joyidan yarmiga, yarimini yarmiga kelib oldim. Bir bala qilib shu parkurni tugatsam, Totimjonni tutib o'zim o'ldiraman. Bu qanday fizik hodisa bo'ldi? La'nati hozir Totimjon shu yerda kasallik qilib ketgan abdini yoraman men. Qani? Kassadagi E, sen kimsan, o? Sen kassirmisan? Yo'q. Kassir kerak menga. Men Xurshid Gameman. Senchi? Darik MC. Bu videoda negadir ko'pchilik reklama bo'lib ketdi-da. Tanimadim lekin seni. Men seni tanidim, a? Bilmasam. Ko'zimni ko'ryapsanmi? Ha. Nima bo'lgan deb o'ylaysan? Bilmadimki, ko'zing orqasidan yuribdimi? Ha, sigir ekan. Ajdar. Ko'zimni tishlab olgan. Yo'q, yemadi, yemadi, yemadi. Zo'r. Shuni tagida yana yara bor. Yo'q, yemadi, yemadi, yemadi. Ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi-da ko'r bo'lgandan keyin. Parkurdan o'tish kerak. Parkurdan o'tganga qancha bera olmos berishimni bilasanmi? Qancha? Bir stack. Menga farqi yo'q. Negadir biz ikki kishimizmi? Mana shumi? Hmm. Yana kim bor edi? Bobojon bor edi. Artur Creeperni yo'qotaman deb o'zi yo'qolib ketdi. Bobojon, eshitmadingmi? Yo'q. Yur. E, ana noob kelyapti, qara, nubik tubik kelyapti. Noob. Kim u? Ne qayerdan bilay? Ye bola. E? Noobni sal крыша si kesib qolibdi. Kimsan? Bobo yedim. Cho'r. Kimsan? Yo'q, hazillashdim. I ko'zingga nima qildi? Ajдар tishladi. Qaysi ajda? Bor qalchi. Necha yoshda? Ko'zi ko'rganida 26. 26. Aytdi do'stlar, bachalar nimadir gaplashib, ay, o'tiribdilar. Bola qaysi? Nima ekanini bilmayman. Tush. Buni olib tashlab, boydan beri shuni, mana shuni deb o'tolmayapman. Bunaqa yo'qolib ketsa. O ajdar tishlagan ko'z. Aqot ber. Ha, aytguncha. Bu yoqqa o'tamiz. Nima? Bu yerdan bu yoqqa o'tamiz. Uy! Sal qoldi ya do'stlar. Yo'q! Uyimga A, jim turlaring! O'tay, o'tishimga ozgina qolgan sizlarni bo'lib ketdim. Jim turlaring bir pas. Noobni o'ldirib yubordim. Asamga tegma. Xurshid bolam. E, noob, hozir tushsam yoraman. O, Xurshid bolam tanimadingmi? San noobsan. Yo'q, hali bobong edim. Noobligingni hamma ko'rib turibdi. Boboni ko'rsataymi? Jim tur, parkurni yarmini o'tdim уже. Farqi yo'q. Darikmi, Marikmi, Izumrud, ne, Nari, Nerikmi? Darik. Dark? Darik. Yo'q! Hey, короче, do'stlar, jahlim chiqib ketdi. Короче, video tamom. Reklama jonimga tegib ketdi. Darik, Marik, boboyni ko'rsat g'arik. Mana buni. Nimani? A, buni. Yur. Darik, Marik, boboyni ko'rsak g'arik. Jim, aks holda o'ldiraman. Mana bobo. Bobojon joylari jannatdan bo'lsin, qarshisi albatta qaytaraman. Sayma gaplashmayapman. La'nati. E, quyonmi bu yerda? E, bobo bugungina tirik edi. O, sen noob kimni bolam deyapsan, ha, noob? Sen kimni bolam deyapsan? O, bobong ha, bola. Стоп. Ovozim qarilyaptimi? E, bilmadim. To'g'rilaymiz. Ana bo'ldi. Ey yo'qol. Короче, do'stlar, biz bilan Noob, Darik, Artur, Totemjon, yana kimdir edi? Ha,